Unaqa bo'lmalaring, chayon. Abduqodir ukasi bor-ku. Ha? Sen Abduqodir ukasisan, a? Ikki xil dunyoda. Aka, спокойный, san hazilkash. Bo'lyapti. Hozir qayerda o'ynayapsan? Bunyodkorda. Bunyodkor, молодежь da. 14 yoshmisan? 14 yoshsan, a? Lans nima bo'ldi, Lans? Man qaytib keldim. Sen himoyadamisan, hujumdami? Himoya. Himoya. Abduqodirni izdosh. Oy, Abbos chiqishini kutyapmiz, chiqsa ketamiz. Bo'ldi hazilda. Endi yoshi uni abi Abduqodirda sal anaqaroq ekan, sho'xroq ekan.